Endi bu gap ham yana bir gapga qo'shilib ketadiki, yaqin kunlarda YouTube kanalida bir din ulamosi, ya'ni din olimi, ustoz domla san'atkorlarni sizlarga bu shariatdan, dindan gapirishi kim qo'yibdi? Sizlar yuraveringlar ishlarni qilib, sizlar masxara bossizlar, lutti bossizlar deb haqoratomuz gaplar bilan bizani, mani Yulduz Usmonovani, yana bir Nafasimi, Nasafi degan ukamiz bor, u bolani men taniyman, sahnada ham ishlaganmiz bir konsertimizda, haqorat qildilar. Endi mayli, bu gaplarga ham endi hammamizga Alloh sabr bersin, bizani bir diniy ilmimiz yo'q, meni ham ilmim yo'q, bu kishiga bir ortiqcha gap ham gapira olmayman. Lekin bu gapni, bu murojaatni qo'yishdan oldin bir meni ham bir shu dinni yaxshi tushungan do'stlarim bor, ulardan biroq so'radim. Ularning gapi bo'yicha kimsaki dinni gapirishlikni yoki din haqida o'ylashlikni kimgadir man qilishga haqli emas. Chunki dinni gapirishlik Alloh taolo nasib qilgan odamga bir og'iz kerak bo'lsa Alloh deyishlik nasib qilmay o'tib ketadigan odamlar bor. Alloh xolabdiki shuni o'sha Yulduz Usmonova bo'lsin, Nasafiy bo'lsin, man bo'li gapiribmiz. Mayli. Xatolarimiz bo'lsa, Alloh o'zi to'g'ri yo'lga boshlasin. Lekin shaxsan men uchun bir lottivoz, masxaravoz deb bir xonanda Qur'oni Karimni ochib qo'yib, avj qilib, hali xatolarini, qoidalarini qilmasdan o'zlarini ko'rsatib o'qibdilar deb endi haqorat qilganlar. Endi domla, mana Qur'onni nimaga o'qiganimmi? Nimaga ochib qo'yib, odamlarga uni syomka qilib ko'rsatganimmi? Yolg'iz Alloh biladi. Uni ham siz bilan qiyomatda hisoblashib o'ramiz. Hali xuddi o'zingiz aytganingizdek, rostgo'y bo'lsangiz, hujjatingizni ko'rsating degan paytda bu o'zi hujjatlarni bizga ko'rsatmasa ham ko'rsatadiganlar bor. Balki biz ham o'sha paytda Alloh nasib qilsa to'g'ri yo'lga kirgan bo'larmiz, boshqa qilgan bo'larmiz. Mani haqorat qilganingizga men xafa emasman. Lekin buni noto'g'ri deb hisoblayman. Allohga kifoya qildirdim qilgan ishingizni. Bu hujjat bo'lib qolishi uchun gapiryapman. Chunki siz o'sha ma'ruza qilgan joyda nechtaki musulmon bo'lsa, balki ularni orasida endi-endi namoz o'qishlikka, ma'ruza eshitishlikka, juma namoziga borishlikka intilib kelgan yoshlarimiz bo'lishi mumkin va ularni bunaqa xarakterda gapirib, ularni insonlarga nisbatan nafratli qilib tarbiyalashingizga sabab bo'lib qoladi. Yaxshiki, Xudoga shukr, men Allohni ozmi ko'pmi taniyman. Bu gaplaringizdan keyin ham bir men shariatdan nafratlanmayman. Nafratlanishga haqqim ham yo'q. Lekin kimlarnidir bir namoz o'qimasligi uchun yoki shu shariat haqida gap chiqsa ruhi jazavaga kelishi uchun bu narsalar povut bo'lib qolishi mumkin. O'shaning uchun domla siz haqsiz aslida, lekin to'g'ri yo'naltirishingizni xohlardim fikringizni. Siz meni yaxshi bilmaysiz, masxaravoz deyapsiz, lottivoz deyapsiz. Lekin siz oldin agar kimki buni bu narsadan siz nafratlangan bo'lsangiz, oldin meni toping, chaqiring ukam. Nima ish qilsan? Men bu haqda gapirmoqchiman, mendan xafa bo'lma. Lekin meni burchim buni gapirish. Lekin nimaga buni qilding? Deganingizda men sizga aytardim nimaga qilganimni. Chunki men bu narsani qilganimda hozirgi davlatimiz rahbarlarini bir inoyati bilan, karomati bilan yangi prezident bo'lgan paytda islom dini uchun katta ko'chalar ochilgan paytda arab bo'lsa ham arab maktablariga, arab tili o'rgatuvchi maktablarga borib, rahmatli shayxi farzandlari ochgan maktablarga borib, arab tilini o'rganayotgan paytda ya'ni kasbimizni bir shariatga to'g'ri kelmaydi deb hisoblangan gaplarni eshitganimizdan keyin bir odamlarga aziz yurtdoshlar duo qilinglar. Mana arab tilini o'qishni o'rganishni boshladi. Balki biz ham ertaga shu Qur'oni Karimni o'qishlik nasib qilar, duo qilinglar degan maqsadda qo'ygan edim. Endi afsuski sizga o'xshagan hali islomga intilib yo'l qidirishni boshlaganlardan nafratlanadigan do'stlarimiz bor ekan, bizani yetarlicha haqorat qilishdi o'sha paytda. O'shaning uchun qalbim biladi, Alloh biladi buni nima qilganimni.
agar ki hozir bu gaplarim yolg'on bo'lsa, nafaqat o'sha payti maqtanish uchun sizni nazdingizda maqtanish uchun qo'ygan Qur'on Karim videosi uchun, hozirgi yolg'onim uchun ham uch martalab javobgar bo'lishimni ham bilaman. O'shaning uchun faqat to'g'ri gapirdim. Alloh guvoh, video kamera qolaversa, farishtalar bu narsani hammasini yozib turibdi. Inshaalloh siz bilan bu dunyoda bo'lmasa, u dunyoda albatta ko'rishamiz degan umiddaman. Lekin Alloh sizdan rozi bo'lsin. Mandan o'tgan bo'lsa sizdan uzr so'rayman. Sizdan qo'rqadigan joyim yo'q. Siz ham bir bandasiz, qulsiz, menga o'xshagan Allohning qulisiz. O'shaning uchun qiyomatda o'sha rostgo'y bo'lsangiz, hujjatingizni ko'rsating degan payti biz hujjatlarni ko'rsatamiz. Siz ham ko'rsatasiz umringiz mobaynida bo'lgan hujjatlarni. Biz ham ko'rsatamiz. Sog'-salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Kuningiz xayrli bo'lsin. Ko'p muxlislarimiz meni bo'ladi, eshitdi. Do'xtaraki jingalami xush omadi. Xush fe'lakaku mallami xush omadi. Firuza chashmu pur hayolu zirakak doriz baxti justuju xush omadi degan shular qachon chiqadi deb so'raverishadi, shu shu ashullarni shu chiqarmaslikni o'zimga ravo ko'rmayman hozir, chunki tojik tilini bilmaymiz, shu tilga hurmatsizlik bo'lmasin, shu tilni men ham bulg'amay deb shu yetmaganim ma'qulmikin degan fikrdaman. Tag'in endi nasib balki yaxshilab o'rgansa chiqararmiz. Hozircha hech bir vaqt bo'lmayapti shu tilni o'rganishga.